barchaga assalomu alaykum ijtimoiy işte, tarmoqlarda cobalt rusumli nol z 714 bb davlat raqam belgili avtomobil aks etgan video tasvir tarqalib keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda ushbu video tasvirda svetofor moslamasidagi sariq ishorada nosozlik kuzatilgani va buning oqibatida haydovchi chalg'ib harakatlanib yuborganligi tasviri aks etgan ushbu holat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan batafsil o'rganilib aynan mazkur vaziyatda svetofor moslamasida kuzatilgan nosozlik inobatga olinib holat bo'yicha tasdiqlangan jarima solish to'g'risidagi qarorni bekor qilish bo'yicha choralar ko'rildi shuningdek mazkur holatni o'rganishda yetarlicha jihatlarga e'tibor bermaganligi uchun toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining mas'ul xodimiga nisbatan tekshiruv ishlari olib borilishi belgilandi savol tug'ilishi mumkin svetoforda doimiy ravishda mana shunday holat kuzatilganmi yo'q svetoforda doimiy ravishda işte bunday holatlar kuzatilmagan o'rganishlari davomida shu ma'lum bo'ldiki ikki ming yigirma to'rtinchi yil o'ninchi fevral kuni tungi soat yigirma uchu o'nda aynan ushbu cobalt avtomobili bilan bog'liq bo'lgan vaziyatda svetoforning sariq ishorasida bir necha soniya nosozlik kuzatilgan lekin qolgan boshqa vaqtlarda va aniqlangan boshqa holatlarda svetofor soz holatda bo'lgan shuningdek hozirda ham soz holatda ishlamoqda